bugün sizler bilan birgalikda ko'rib turganingiz Renault brendidan, ya'ni Fransiya avtomobili Captur avtomobilining obzorini qilamiz. Hozirda bu avtomobil zavodi O'zbekistonda qurilgan, ya'ni Jizzax viloyatida. Bu avtomobilimiz 114 ot kuchiga ega, 1.6 motor. Bu avtomobil 3ta pozitsiyadan iborat. 1-chi pozitsiyasi mexanika, 2-chi va 3-chi pozitsiyalari avtomat korobka qilib chiqarilgan. Bu 1-chi tashqi ko'rinishini va ichlarini ko'ramiz, keyin narxlari bilan ham tanishib o'tamiz. 1-chi ko'radigan bo'lsak, bu avtomobil baland anchagina Captiva'day desem bo'ladi. Mana oldi faralari chiroyli qilingan. Mana bu pastda tumanka bor. Mana bularni kunduzgini yonib turadigan chiroqlari. 17 diskka balon qo'yilgan. Davatskoy saka diskka. Mana bu Renault, ya'ni xalq tilida Renault deb ataladi brendi. Mana oldi ko'rinishi nikel qilingan. Mana shu o'rtada nomer taqiladi. Ichkarida mana ko'rib turganingiz radiatorlar ham kattagina radiator qo'yilgan ichida. Xo'p, bu boshdan aylanib ko'ramiz endi. Vaqt so'zmaymiz. Mana bakoy oynasi mana qilingan. Xo'p, avrochiklari mana yon boshdan ko'radigan bo'lsak, mana pastki qismda nikel qilingan. Tepalari plastmas, pasti bilan. Bagaji ham kattagina bu avtomobilda. Xo'p, diskalari. Zavodskoy saka diski, 17lik diskka balon qo'yilgan. Yana ancha katta joy bor, ya'ni kattaroq balon qo'ysa ham bo'ladi, bemalol. To'g'ri keladi. Aylanasiga pastlar polni plastmassa qilingan, ya'ni aylana uslubda qilingan. Ko'rib turganingizdek. Xo'p, orqa ko'rinishi mana bu Captur avtomobilning nomi. Orqa kamerasi bor. Kinopkasi ham shu tarafda, deb olsangiz ochiladi. Ichi keng, ya'ni orqa sidenalarda ham yotqizsa bo'ladi. Keyin bunda zapaskasi mana pastki tarafdan ekan, ya'ni tagidan. Bu tarafdan qilinmagan. Yopilishlari lekin zo'r. Orqa sidenalarni ko'ramiz, orqa o'rindiqlar. Xo'p, eshikda ichki ko'rinishi mana bu 2-chi pozitsiya. Bu yoqlar plastmas, polni material qilingan. Xo'p, qolgan joylari plastmas, kolonkasi bor. Sidenalar mana abagrev sidena orqada yo'q, faqat 2ta oldi o'rindiqda bor. 2-chi pozitsiyasida. Mana zaryadchik uchun xot qilingan. Keyin mana bu 2ta tugma bunda yo'q, 3-chi pozitsiyada bor, ya'ni abagrev sidenaning knopkalari orqa uchun. Endi oldilarini ham ko'ramiz. Eshikda ichki ko'rinishi oynani blokirovka qilib ochadigani. Xo'p, oyna ko'targichlar bu bakovoy oynani negrovka qiladi. Mana salonni ko'rinishi. Oldi sidenalar. Bu ham joy nimadir qo'yishga.
Hoş. Mana spidometrni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana taxometr va ko'rsatkichlar paneli va mana o'rtada tablosi bor. Bunda tezlikni ko'rsatadi, ya'ni spidometr. Mana bu yerdan o'taltiriladi, ya'ni kalit orqali o'taltirilmaydi, stop start orqali. Keyin mana ekran bor. Hamma funksiyalar mana shu orqali bajariladi. Gradus ko'rsatib turadi tashqaridagi qanaqa. Mana fleshka orqali audio tizimi ishlaydi, ya'ni disk bo'lmaydi. Fleshka tiqasiz va bemalol klip, kino deysizmi, musiqa eshitishmi, hamma narsa bor. Xo'p, bu yerda mana avtomatikki klimat kontrol bor funksiyasi. Abagraf sidene, ikkita sidene de bor oldida ikkinchi pozitsiya uchun. Va boshqa abishni boshqa avtomobillarda bor, hamma funksiyalar bor. Avtomat korobka. Ya'ni abagraf sidene knopkalari. Xo'p, mana bar qo'yilgan. Xo'p, keyin mana bu yerda yana bitta funksiya bor, boshqa avtomobillarda bo'lmaydigan, mana knopkalar, ya'ni telefon ko'tarib o'chirish uchun va baland past qiladigan mana shu yerda knopkalar bor. Qo'shimcha qilingan, ya'ni mana bu gitaralar bu tarafda turibdi, pastida yana qo'shimcha qilingan. Faqat Renault'da bor ekan bu narsalar. Keyin mana rulda o'zida cruise control, keyin mana bu tezlikni cheklaydigan hamma narsasi bor funksiyalar. Lekin mana tablosi zo'r. Spidometr. Bunda luk yo'q bu avtomobilda, ya'ni ikkinchi pozitsiyasida uchta bo'lishi mumkin. Pult bu avtomobil faqat kalit shu ochib yopish uchun kerak. Boshqa narsaga, shu o'taltirishlarga pult bilan bo'ladi. Pult shuni stop start knopkasi, ko'rdingiz? Mana shunday ko'rinishda, biri 14 ot kuchiga ega, biri 6 motor. Bu avtomobilda benzin rasxodi danliga yuradigan bo'lsangiz 6,5 dan ko'proq, ya'ni 7 litrga yaqin yeydi rasxodi. Shaharda ichiga 9 litr rasxodi bor ekan. Buni narxlari, ya'ni buni xohlang naqd oling, xohlang leasing asosida 3 yilga bo'lib to'lash sharti bilan olishingiz ham mumkin. Birdan narxlarni tanishtirib o'taman. 3-4 ta pozitsiya bor: Life, Drive va Style. Birinchi pozitsiyasi 228 million so'm, 937 ming narxlanyapti. Ikkinchi pozitsiyasi 252 million 650 ming so'm va uchinchi pozitsiyasi 276 million 518 ming so'm naqd oladigan bo'lsangiz. Agar variantga bo'ladigan bo'lsa, birinchi pozitsiya boshidan 87 million so'm 754 ming to'laysiz va oyiga, ya'ni 36 oy davomida 7 million 116 ming so'mdan to'lab borasiz. Ikkinchi pozitsiyasi 96 million 385 ming to'laysiz boshidan va avtomobilni olib ketasiz. Keyin 36 oy davomida 7 million 820 ming so'mdan to'lab borasiz. Uchinchi pozitsiyasi esa 3 million so'm boshidan to'laysiz va 8 million 389 ming so'mdan har oy 36 oy davomida to'lab borasiz. Mana shunaqa narxlar bo'lyapti.